Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karışalımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatimiz Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan gün tertibindeki haberlerini huzurunla olsun. Işıklarışımız, kanalımızda dikkatler ekranımız olsun. Amerika Avam Palatası'na Uyghurlar hakkında yeni bir kanun layihası sunuldu. Amerika Avazı'nın haberde bildirilişçe, Amerika Avam Palatası azaları Biden'den Xitay'nın Şarkı Türkistan'da icra kılıp atkan irki kırgınçılık cinayetine karşı hareketke ötüşün talep kılgan. Haberde kayıt kılınışça, Cumhuriyetçiler Partisi'nin Avam Palata azası Vicky Hartler ve Demokratçiler Partisi'nin Avam Palata azası Tom Suzy 19. May Uyghurlarını mecburi tuğmas kılışını tosuş kanuni teşlif layısını sunugan. Teklifte Şarkı Türkistan'da pilallık tuğutunu yolu koyuş, Uyghur ve başka milletlerine lagırga kamap, mecburi tuğmas kılış ve mecburi balı çürüş kılmışlarına çetilgan Xitay emelderlerinin mesuliyetini sürüştürüş talep kılıngan. Teklif sunugan iki parlament azası yana Amerika Avam Palatası İcraiye Komiteti Xitay İşleri Bölümünün azaları iken. Vicky Hartler bu vaqtda qilgan bayonotida biz amerikaliklar tangri bergan fikir erkinligi ve dini erkinligi ishimiz. Shunashqa biz Xitoyning Sharqi Turkistonda yashaydigan Uyg'urlarga qaratgan insoniyatga qarshi jinoyatini qarab turib ko'rmasga sololmaymiz. Majburiy tug'mas qilish, majburiy bola tushirish va keng ko'lamli lagerga solib e'tiqodidan voz kechishga majburlash boshqa e'tiqoddagi millatlarni yo'qotishni plan qilishgacha Xitoyning qilmaganlari qolmadi. Uyghurlarni majburiy tug'mas qilishni to'sish qonuni bu xil vahshiy qilmishlarga qatnashgan Xitoy amaldorlarining javobgarligini surishtirishni qildi va ziyonkashlikka uchrag'uvchilarga yordam qildi degan. Bildirilishicha bu qonun prezidentdan parlamentga Xitoyning Sharqi Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini unumlik hal qilish va to'sish uchun tashlangan qadam bosqichlarni o'z ichiga olgan strategik plan topshirishni talab qildi ekan. Növbette mezkur kanun layihası Avam Palatası'nın Taşkı İşler ve Adliye Komitesi'nin karab çıkışına sunulgan. Litvanya Parlamenti Xitay'nın cinayetini irki kırgınçılık deb bekitti. Litvanya Parlamenti 20 May Xitay'nın Şarkı Türkistan'da icra kılıp atkan cinayi kılmışlarını irki kırgınçılık deb muayyenleştirgen bulup, bu kararını çıkargan 5. devlet bulup kaldı. Amerika Avazı'nın bu vaqtdagi xabarda bildirilishicha, Litvaniya parlamenti Xitoyning Sharqi Turkistondagi Uyghur ve başka yerlik millatlarga qilayotgan muomilasini irqiy qirg'inchilik deb atash bilan birga, yana Birlashgan Davlatlar tashkilotini Xitoyning Sharqi Turkistonda ta'sis qilgan jazo lagerlarini tekshirishga ve Yevropa ittifoqi komitetini Xitoy bilan bo'lgan munosabatiga qayta qarab chiqishga chaqirgan. Litvaniya parlamentining mazkur qarori parlament a'zolarining 5dan 3 qismining qo'llashiga erishgan. Parlament yana Xitoyni Hong Kongda yo'l qo'ygan davlat bexatarlik qonunini amaldan qoldirishga, kuzatuvchilarning Tibetga kelishiga ruxsat qilishga va Tibetning ma'naviy dohisi Dalai bilan suhbat boshlashga chaqirgan. Litvaniya bosh ministri va tashqi ishlar ministri mo parlament muhokama yig'iniga qatnashgan, ammo bilet tashlamagan. Bildirilishicha bu qarorni parlamentga sunugan parlament a'zosi Dovil Sakalin ilgari Xitoyning Sharqi Turkistondagi jinoiy qilmishlarini tanqid qilganligi sababli Xitoyning jazo tizimligiga kirgizilgan. O parlamentta biz demokratiyani qo'llaymiz. Chunki biz kommunist hokimiyatning ishg'oliyati ostida 50 yil yashadik. Biz bu ichinishlik saboqlarini mangu unutib qolmaymiz degan. Ma'lum bo'lishicha Litvaniya 1940 yildan 1991 yilgacha Sovet ittifoqining hukmronligida og'ir kunlarni o'tkazgan bo'lib, hozir Yevropa ittifoqi va Shimoliy Atlantik Akti tashkilotining a'zosi. Litvaniya g'arbning Rossiya, Xitoy qatorliq kommunist davlatlarga qarshi texnik qattiq diplomatik tadbirlarni ishqa oshirishida turtkilik rol o'ynamoqda. Yevropa parlamenti Xitoy haqida muhim qaror ma'qulladi. Yevropa parlamenti 20 may bilet tashlash orqali Yevropa-Xitoy mablag' selish kelishimini to'g'nitish haqida rasmiy qaror ma'qulladi. Amerika Avazı'nın bu vaqtdagi xabarda bildirilishicha, Yevropa parlamenti 20 may umumiy bilet tashlab, Xitoyning Yevropa parlamenti a'zolari va mutaxassislariga qaratgan jazosi mavjud bo'lgan ahvolda, Yevropa-Xitoy mablag' selish kelishimini har qanday shaklda o'ylishning rad qilinganligi haqida qaror chiqargan. Mazkur qaror 599 ovozning qo'llashi, 30 ovozning qarshi turishi va 58 ovozning voz kechishi bilan ma'qullangan. Yevropa parlamentining a'zolari yana Yevropa komitetiga bu kelishimni tasdiqlash tasdiqlamaslikni qaror qilganda Hong Kongni o'z ichiga olgan Xitoydagi kishilik huquq vaziyatini o'ylishishi kerakligini eskartgan. Bayonotda deyilishicha qarorda yana Tayvanni o'z ichiga olgan rayonlik sheriklari bilan bo'lgan savdo va mablag' selish kelishimlarining
Xitoy Yevropa universal mablag' silish kelishimining to'xtatilishining ta'siriga uchirmasligi kerakligi ta'kidlangan. Xitoy Yevropa universal mablag' silish kelishimi Xitoy bilan Yevropa ittifoqining ikki taraflik mablag' silish kelishimi bo'lib, o'tgan yili 12-nji oyda Xitoy o'ylamagan yerdan uzun muddatdan beri hal qilinmagan bir necha muhim nuqtada Yevropa ittifoqiga yo'l qo'ygan. Shu sababli Yevropa ittifoqi bilan prinsip jihatdan Xitoy Yevropa universal mablag' silish kelishimi imzolangan. Reuters agentligining xabar qilishicha, agar mablag' silish kelishimi mag'lub bo'lsa, bu Xitoy va Yevropa ittifoqiga nisbatan bir cho'ng o'ngsizlik hisoblanadigan bo'lib, ikki taraf bu kelishimni hosil qilish uchun 7 yil tirishgan. Kelishimga asosan Yevropaning Xitoydagi mablag' silish va aqliy mulk huquqi texami zo'r darajada qo'g'dildi ekan. Xitoymi bu kelishim orqali xalqaro'daki o'rnini yaxshilaydi ekan. Ma'lum bo'lishicha, Yevropa parlament a'zolari yana Yevropa-Xitoy munosabatini qayta tanqinlashtirishga chaqirgan. Ular majburiy amgak vositasi bilan ishlab chiqarilgan mahsulotlarning import qilinishini cheklash tadbirini va Yevropa ittifoqining chet el mablag'ini tekshirish nizomnomasini kuchaytirishni qo'llaydi ekan. Qorabog' Milliy ittifoq majlisi a'zolari Uyg'urlar haqida chaqiriq qildi. Turkiya Milliy ittifoqining Qorabog' shaharlik hukumat a'zolari 20 may ochilgan yig'inda Xitoyning zulm va ziyonkashlikka uchirgan Uyg'urlar uchun harakat qilish kerakligini bildirib chaqiriq qilgan. Mazkur yig'inga Jumhuriyat Xalq partiyasining rayon boshlig'i Mahmad Turkbay, Adolat va Taraqqiyot partiyasining rayon boshlig'i yordamchisi Amra Kulakchi, Millatchi harakat partiyasi rayon boshlig'i yordamchisi Shaban Chalik qatnashgan. Yig'inning taklif fikr qismida Uyg'urlar tortgan zulm va ziyonkashliklarga diqqat qo'zg'ash uchun Milliy ittifoqqa ta'va parlament a'zolari tayyorlagan xitobnoma o'qilgan. Jumhuriyat Xalq partiyasining majlis a'zosi Turabi Bulent Amri o'qigan bayonotda Xitoy rejimining 2014 yildan boshlab Uyg'urlar va boshqa yerlik millatlarga sistemalik va keng ko'lamda zulm qilinib, insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilganligi, bu zulmning hozirgacha davomlashayotganligi, millionlagan kishilarning har xil bahonalar bilan qamoqda ekanligi, Xitoyning xalqaroliq mustaqil vakillar o'miginining jazo lagerlarini tekshirishiga yo'l qo'ymaganligi qayd qilingan. Bayonot yana Amerika, Angliya, Kanada, Yevropa ittifoqi va BDTning 39 a'zosi Xitoyga inkas qaytirib, Uyg'ur va boshqa turk musulmon xalqlarining ziyonkashligiga qarshi turlik jazo yurgizayotgan kunlarda Turkiyaning bu xalqaroliq tashabbuslarini aktiv qo'llab, hatto uningga rahbarlik qilishini, bu masalaning Birlashgan Davlatlar tashkilotining kun tartibiga keltirilishini umid qilamiz deganlar bildirilgan va Qorabog' shaharlik Milliy ittifoq majlisi a'zolarining Xitoyning vahshiyligiga qarshi turadiganligi hamda bu rahimsiz siyosat oxirlashguncha Uyg'ur qatorli qirindosh millatlarning ko'rishini davomli qo'llaydiganligi ta'kidlangan. Stolen our country, stolen our integrity. If you keep allowing the China to come. Avstraliyadagi namoyish 7-nji haftaga qadam qo'ydi. Avstraliya Adelaide shahridagi Xitoy konsulxonasi oldida har juma o'tkazilib kelayotgan Oilam qayerda namoyishi 7-nji haftaga qadam qo'ygan bo'lib, plan bo'yicha davomlashmoqda. Namoyishni Sharq Turkiston Avstraliya jamiyati tashkillagan bo'lib, namoyishga Adelaide shahrida yashayotgan bir turkum Uyg'urlar qatnashgan. Namoyishchilar jazo lagerlariga qamalib, izdiriki bo'lmagan urug' tuqqanlarning suratlarini Xitoy Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilikni to'xtat degandek shuarlar yozilgan Xi Jinping, Chen Quanguo, Shohrat Zakir qatorliq terror siyosiy ijrochilarining suratlari tushirilgan taxtaylarni Xitoy elchixonasining rishatkasiga tizib, jazo lagerlari taqalsin, irqiy qirg'inchilik to'xtatilsin degandek shuarlarni to'plashgan. Navbatda Turkiyada boshlangan Oilam qayerda namoyishi Turkiya, Avstraliya, Qozog'iston qatorliq bir qism davlatlarda qarallik davom qilmoqda. Doktor Uğur Şahin Türkiye'ye 120 milyon vaksine evetadiganligini bildirdi. Türkiye'nin Xitoy virusi ilmi komiteti 20 may kuni vaksinning kun tartibi bilan yig'in ochgan bo'lib, yig'inga BioNTech vaksinasini yasab chiqqan professor doktor Uğur Şahin qatnashgan. U ilmi komitet yig'indagi bayonotida iyul, avgust va sentabr oylarida Türkiye'ye 120 million tal Xitoy virusi vaksinasi evetish kelishimining tamomlanganligini aytgan. Doktor Şahin bu vaqt to'xtalib, iltimos qilingan vaksinni qandoq tugutish haqida ministr apandi bilan paranglashdik. Biz Turkiya uchun 120 million vaksinni imzoladik. Men intayin xushal, chunki bu yil 6-nji oyning oxirigacha 30 million, 7-nji oydan 8-nji oygacha 120 million tal vaksinni avatib bo'lmoqchimiz. Yaqinqi 2 haftada guruhimiz jabolik ishladi. Planlar tuzildi. Qaysi vaqtda qanchalik vaksinni boradiganligi to'g'risida birlikka keldik. 6-nji ayning o'rtalarida Turkiyaga avatish niyatimiz bor.
Әні шу вақытта 100 тұраны көріш әлейміз. Түркияды вакцина ішләп чықырышны, тәтқиқат ва клиники қылышны қалаймыз. Біз вакциналарны Түркияға еткізіш үшін кеч күндіз тірішіміз дегенлеріні білдірген. Нөмәтті Қытай Түркияны асаслық вакцина білен тәмінлігі үші болып келген болып, еқынғы мәзгерлерді вакцина әвәтішінің план бойынша толық еткізілмәстікі түрлі күмәнларға сәбәп болған. Қытай бұл ақты түшенчі беріп, Қытайдегі вакцина әмләш қызметінің баштанғанлығыны, шоңы Түркияға әвәтілдіған вакцинның вақтынчы тоқытылғанлығыны сәбәп қылып көрсеткен. Доктор Шахин ясап чыққан вакцинның Түркияға әвәтіліші, Түркияның Қытай вакцинасыға болған тайынышны төвәлетідіғанлығы мөлчерленмекте. Исраилия белән Хамас оттырсыда хасылы қылынған ұрыш тоқтыш келешімі икра қылынышқы башылды. Исраилия таратқыларының хабар қылышы, Исраилия дөлет бейхатерлік кабинетінің қоршау астыдегі ғазы районда 10-й майдың бұян давамлышып атқан хұжымларға хатимі беріп, ұрыш тоқтышыны ішқа ашырудыған қарар намыны мақұлығалықы білдірілген еді. Хамас баянатшысы Сами Абу Зухрымы Исраилия белән ғазы районда ұрыш тоқтышының шүжей вақты 20-й май кеч саат 2-де башылындығалықыны жәзімләштірген еді. Исраилия ұрыш айрупланлары ұрыш тоқтышқы 1 саат қалғанда ғазы районны бомбардыман қылышыны давамлаштырған еді. Ислами джихад әрекетінің қораллық қанаты Құддус чавандаздарымы Исраилияның хұжымларға жауабан ғазы атырапыдегі районларға ракетамет атқалықларыны жәкарлыған еді. Яны бір тараптан ұрыш тоқтыш келешімінің ижра қылынышқы башылышыдан кен ғазы районы вә ішхал астыдегі Иордан дариясының ғарбі қырғықыдегі пәлестерліклер көчіларға чықып намайыш өткізіп шат хорамлықыны ішпаадылды. Ғазы районының һәр қайсы шәһәрләрдә йөзлегән яшьләр Рамаллаһны үз ичиге алган Иордан дәрьясының гәрби кыргыгыдагы шәһәрләрдә көчләргә чыгып, Ғаздагы Палестин каршылык группаларын коллап шуарларны төвледе. Игелнеше Исраилянең Ғаздагы караткан ва 10-нче майдан буян үзлексез дәвамлаштырып аткан һөҗүмләрдә 65 бала, 39-ы аял булып, җәми 232 палестинлек хаятыдан аерылган. Ким Чонг Ун Хытайда ишлеп чыгарылган вакцина ва дорыларны чекледи. Азия хабарлары торынын хабар кылышы, Шимали Корея рахбери Ким Чонг Ун пайтахт Пьонгяндагы докторханаларда Хытайда ишлеп чыгарылган вакцина ва дорыларның ишилтилишин чеклеген. Шимали Кореяда юқур дәрәҗәлек бер әмәлдарның Хытайда ишлеп чыгарылган дорыны ичкәндән кин өлеп китише сәбәплек Ким Чонг Ун пайтахт Пьонгяндагы докторханаларда Хытайда ишлеп чыгарылган дорылар ва Хытай вирусы вакцинасының ишилтилишин чеклеген. Хабарда дейлишчә, юқур дәрәҗәлек Шимали Корея әмәлдарының өлемегә Хытайда эшләп чыгарылган дорының сәбәп булган булмаганлыгы энек эмас икән. Игелнешчә, Шимали Корея даирләре дәүләтте Хытай вирусы белән юқымлыныш әхвалының күрелмәгәнлегене илгәре сүрәп атканда ашкарланган бу хадисенең расиялганлыгы халыкаралык тәшкилатлар ва илем дөньясы тарафыдан талаш тартыш кылынмакта икән. Хөрмәтле телевизор күрүчеләр, шуна кылып бүгенге хабарларыбыз мушыда ахырлашты. İnşallah ətik xəbərimizi görüşkücə əslərini Cənab-ı Allah təbşürümüz. Şunaqla proqram axırda ekran arxısı ki, barlıq xizmət əşrimi qəbdün köp rəhmət edimən. Əssəlamu aleykum və rəhmətullah.